Atigi yarim soat vaqt ichida bir лист медовик tayyorlaymiz. O'zimizni qiynab, har bir qavatini yoyishimiz ham shart emas. Eng oson usulda qanaqa qilib tayyorlasa bo'ladi, videoda ko'rsatib beraman. Idishimizga asal bilan sodani solamiz, qizartirib olamiz gazga qo'yib va issiqligida saryog'imizni solamiz. Saryog'imiz eriguncha tuxum bilan shakarni yaxshilab mikser qilib olamiz. Asalli massamizni quyamiz, ketidan un bilan разрыхлитель ni ham solib, yaxshilab yana mikser qilamiz. Massamizni to'rtga bo'lib, лист larga yoyib, to'rt marotaba pishirib olamiz. Chekkalarini ustiga urvoq qilish uchun kesib olamiz va заварной krem tayyorlaymiz. Shakar bilan tuxum sarig'ini mikser qilamiz, un, kraxmal solamiz, ustidan sutni quyib, qaynaguncha gazga qo'yib, заварной krem tayyorlab olamiz. Kremimiz tayyor bo'lgandan keyin sariyog', молоко ni ustidan solamiz, issig'ida yaxshilab aralashtiramiz, har bir qavatiga suramiz, shunaqa mazali.